Barchaga assalomu alaykum. Qadr qimmat aziz muxlislarim. Va nihoyat yangi yil hikoyasi ham tayyor bo'ldi. Qiziqayotgandirsiz qanaqa ekan deb. Albatta qiziq bo'ladi. Men shunday deb o'ylayman, lekin xulosa o'zingizdan. Xullas, barchangizni yangi yillar bilan tabriklayman. Yangi yilda yangicha talqinda hikoya eshitamiz. Mazza qilib. Xullas, chiroqlarni o'chiring, joyingizga mahkam o'rnashib oling. Hech kim bezovta qilmaydigan joyga o'rnashing. Ha, shunday. Xullas, bu hikoyani 18 yoshga to'lmagan shaxslar eshitishi, umuman qo'rqoq insonlar eshitishi man etiladi. Iltimos, shikoyat qilsangiz bu to'g'ri kelmaydi. Hikoyada hamisha ogohlantirib kelyapman, yuragi bo'shlar, qo'rqoq insonlar umuman eshitishmasin deb. Lekin ba'zi bir negativlar bo'lyapti shunday. Afsus. Iltimos, men bu narsaga e'tibor bermayman. Eshitmasligingizni maslahat beraman faqat. Xullas, ko'p gapirib yubordim. Tayyor bo'lsangiz, biz unda hikoyani boshladik. Qonli yangi yil yoxud manyak Santa Claus. 1989-yil 25-dekabr Braziliya San Paulo shahri markaziy bog'da odamlar ko'p kelayotgan yangi yil sabab bolalar katta odamlar sayr qilib yurishibdi. Bog'ning o'rtasida uzunligi salkam 30 metr keladigan archa o'rnatilgan. Savdo rastalari, bolalar uchun o'yinchoqlar, musiqa, hammasi bor. Xullas, bayram avjida. Bir nechta qorbobolar va qizlar bolalarga sovg'a ulashib, ular bilan birga rasmga ham tushishyapti. Bog'ning chekka tomonidan bir qorbobo kirib keldi. U qolganlardan ajralib turardi. Ya'ni u juda katta va bahaybat odam edi. Hamma bolalar u tomon yugurishdi. U bilan rasmga ham tushdi. Kech kirdi. Hamma ota-onalar bolalarini olib uylariga tarqala boshladi. Santa Claus niqobidagi odamlar ham niqoblarini topshirib uylariga keta boshladi. Oxirgi kelgan qorbobo esa negadir ketmasdi. U hammani diqqat bilan kuzata boshladi. Tun soat 21:30. Bog' markazida deyarli odam yo'q. Faqat Claus niqobidagi 2 odam qolgan. Birining ismi Taylor, ikkinchisi esa notanish. Avval farq ichida bunday ko'rinishdagi Santa tashrif buyurmagan edi. Taylor uning oldiga borib salomlashdi. "Janob, siz uyingizga bormaysizmi?" Haligi qorbobo g'alati ohangda. "Endi ketyapman", dedi. "Yuring, unda birga ketamiz. Kech bo'ldi. Uyingiz qayerda?" "Bu yerda 2 kvartal narida." Taylor va Claus yo'lda ketishardi. Ko'chada hech qanday odam ham yo'q. Havo sovuq. Biroz insonda vahima uyg'otadi. Qorong'u atrof. Taylor zerikdi va yonidagi odamga savol bera boshladi. "Nega niqobni bog'ga topshirmadingiz?" "Men haqiqiy qorboboman. Senlarga o'xshab soxta emasman", dedi jahl bilan. Taylor bunday muomalalardan hayron qoldi. "Nima demoqchi bo'lyapsiz, janob? Axir Santa Claus mavjud emasligini hamma biladi-ku." "Bu ertak. Biz esa bolalarni xursand bo'lish uchun niqob kiyib, ularga bayram kayfiyatini ulashamiz. Xohlaysanmi, hozir senga ajoyib bir sovg'a beraman", dedi va Taylorga qaradi. Taylorning butun tanasi muzlab ketdi. Sababi Santaning ko'zlari sariq rangda yonar, tishlari esa zombi tishlariga o'xshab chiqib turardi. Taylor ortiga tisarildi. Sen kimsan?" dedi qo'rquv bilan. Claus esa vahimali ovozda "Haqiqiy qorboboman", dedi. Va Taylorning oldiga yaqinlashib, uni bir qo'lida bo'g'ib oldi. Taylor tinmay uning changaldan chiqishga urinardi, lekin kuchi yetmas edi. U baqirib yordam chaqirishga ovozi ham chiqmasdi. Taylorning kuchi ketib, nafas olishga ham qiyinlasha boshladi. Claus esa uni hamon bo'g'ib turar, unga jilmayib vahimali kulardi.
Qorbobo birdan Taylorning bosh qismidan tishladi va o'sha joyni yulib oldi. Bechora Taylor baqirishni ham ulgurmadi. Klausning og'zi va tishlari qon, Taylorning bosh qismi ochilib, miyasi ham ko'rinib qolgan edi. Dahshat. Klaus Taylorni murdasini yerga tashladi va yirtqich hayvon kabi uni yeya boshladi. Atrofda sukunat, biror kimsa yo'q. Qorbobo qayerdandir o'sha hamma bilgan katta qizil qopni olib, bechora chala yelgan Taylorning jasadini qopga soldi va o'rmon oralab qayergadir yurib ketdi. Erta tong 27-dekabr. Rojdestvo bayramiga ham 3 kun vaqt bor. Hamma shu bayramni har yili kutadi. Xursandchilik, bolalarning beg'ubor quvonchi, bu shunchaki ajoyib, hamma odamlarga ko'tarinki kayfiyat beradigan bayram. San Paulo ko'chalari har doim kunduz kunlari odam bilan to'lib ketadi. Kechga borib faqat yoshlar, o'smir yoshdagi bolalarning o'yin kulgusi yoki har xil portlovchi moddalar ovozlari. O'rmon ichidagi uy, soat 20:00. Yovuz Santa Claus uyi. Klaus qo'liga qopni oldi. Ichiga katta o'tkir bolta va pichoqni ham solib, eshik tomon odimladi. Uning ortidan bir ovoz keldi. Azizam, bugun o'ljalarni ko'paytir. Axir Rojdestvo bayramiga bolalar uchun sovg'a tayyorlash kerak. Ichkari uychadan bir ayol chiqib keldi. Uning yuzlari oqarib ketgan, tishlari qiyshiq, ko'zlari qoraygan, dahshatli qiyofada edi. Klaus, bilaman, hali vaqt bor. Senga bugun o'zing alohida odam miyasini sovg'a qilaman dedi va uydan chiqib ketdi. Shahar chekkasidagi joylashgan bar ichidan ikki og'ayn mast holda uylariga ketish maqsadida yo'lga chiqishdi. Tasodifni qarangki, bu ikki avlon adashib o'rmon tomonga ketishayotganini bilishmasdi. Shu o'rinda bir savol tug'ilishi mumkin. Qanday qilib shaharga yaqin joyda o'rmon bo'ladi degan. Braziliyada o'rmonlar ko'p. Amazonka haqida eshitmaganman. Odam bo'lmasa siz shahringiz atrofida daraxtlar bilan o'ralgan o'rmon bo'lmasligi mumkin, ammo San Paulo atrofida bor. Hikoyaning borish jarayonida chalg'imasligingiz uchun aynan shu ma'lumotni aytib o'tyapman. Daraxtlar ko'p joyda ehtiyot bo'ling. Haligi ikki mast kishi bir-biriga qarab, qayerga ketyapsiz o'zi dedi. Qayerga bo'lardi? Tentak uyga-da. Bu yer boshqa joy, biz o'rmonga ketyapmiz, ko'ryapsanmi? Ha, balki endi orqaga qaytamiz. Telefon xaritasini ko'rchi, biz qayerdamiz? Sizlar men uchun kechki ovqatsizlar. Ularning ortidan yovuz Qorbobo turardi. Ikki odam ortga qaradi va dahshatli qiyofada turgan Qorboboni ko'rib kulib yubordi. Axir bu Santa Claus, bizga sovg'ang yo'qmi dedi ulardan biri. Klausning g'azabi qaynadi. Ularga yaqinroq bordi. Ular mast ahvolda. Klaus ularning oldiga kelgan payt ham uning qo'rqinchli yuziga qarab, niqob taqib olgan deb o'ylab, "Hey, bizga sovg'a berasanmi?" o'zi deb hazil aralash gapirdi va unga qo'lini cho'zdi. Klaus esa qo'lidagi boltasi bilan uning qo'lini uzib yubordi. Haligi odam qattiq baqirdi. Soniyalar ichida Klaus uning boshini ham uzib yubordi. Hamma yoq qip-qizil qonga belandi. Haligi sherigi nima bo'lganini anglamasdan turib, yovuz Qorbobo unga ham tashlandi. Uning ham boshini tanasidan judo qildi. Dahshat. Ikki odam ayanchli tarzda o'lim topdi. Qorbobo ularni tanasini o'tkir qonli boltasi bilan bo'laklarga bo'lib, qofiga joyladi. Uy tomon olib ketdi. Yer qizil qonga bo'yalgan, atrof qor bilan qoplangan, havo esa ancha sovuq. Bunday ob-havo sharoitida hech bir odam ko'chaga chiqishi kelmaydi.
Aynan shu sabab 2 odam vahshiylarcha o'ldirildi. Balki atrofda odamlar bo'lganida bu ikkisi tirik qolarmidi? Unisi bizga qorong'u. Klaus uyiga bo'laklangan murdalarni olib bordi. Qonga bo'yalgan xalta va chavaqlangan 2 odam ayol jilmayib, Va nihoyat keldingmi? Bugungi o'ljalar ajoyib-ku. Odam miyasini ta'mi boshqacha bo'ladi. Ularni ol, hoziroq kechki ovqatni tayyorlaymiz dedi. Klaus dahshatli jilmaygancha. Ularni qopdan olib bo'laklangan jasadlarni qaytadan maydalashni boshladi. Teng yarmini stol ustiga qolganini esa ichkari tomon sudrab ketdi. O'rmonga yaqin joyda itlar to'dasi qon hidini sezib u yerga yaqin kelishdi. Itlar jinoyat joyini o'zlari bilmagan holda tozalab qo'ygandi. O'rmonga yaqin joylashgan uy Viktorning uyida ajoyib bir bazm uyushtirilyapti. Bugun ularnikiga singlisi Anna mehmonga kelgandi. Bolalarning o'yin kulgusi, musiqa, xulas bayram avjida. O'rmon ichkarisidagi maniak Qorbobo yana bir o'lja ilinjida yo'lga chiqib, musiqa ohangi yangrayotgan uyga yaqinlashib keldi va odam ko'pligini ko'rib, miyig'ida kulgancha eshik tomon yaqinlasha boshladi. Eshik qo'ng'irog'i jiringladi. Viktor ayoliga eshikni och degan ma'noda qarab qo'ydi. Sara eshikni ochar ekan, qarshisida ulkan qop ko'tarib olgan Qorboboni ko'rib hayron bo'ldi va dedi: "Biz Santa Clausni mehmonga chaqirmaganmiz, sovg'a ham buyurtma qilmaganmiz", dedi. Klaus zaharxanda kulib, "Bizda hammasi mutlaqo bepul xizmat", dedi. "Unda yaxshi ichkariga marhamat, bolalar xursand bo'ladi", deb uyga taklif qildi. Lekin biroz qo'rquv ham bor edi. Uning katta sariq ko'zlari insonni ozgina vahimaga solardi. Uyga kirishi bilanoq bolakaylar uning oldiga yugurishdi. Hammasi bir ovozdan "Bizga sovg'a bormi?" deyishardi. Klaus g'alati ovozda Hammaga ajoyib sovg'alarim bor dedi. va miyig'ida kulib qo'ydi. Merry Christmas! Unda sovg'alarni tarqat hammaga, dedi Viktor. Hozir, dedi Qorbobo, hamma shu yerga yig'ilsin, dedi Viktor baland ovozda. Viktor va uning bolalari, singlisi Anna va boshqalar, ular 6 kishi edi. Stol atrofiga yig'ilishdi. Qorbobo katta qizil qopni olib, stol o'rtasiga ichidagi narsalarni to'kib yubordi. Hamma dahshatdan qotib qoldi. Ayollar va bolalar karaxta holga tushib, qichqirib yubordi. Qop ichida o'yinchoqlar va sharlar bor edi. O'ylagandirsiz, yo'q, bu emas. Uning ichidan bir nechta odam kallasi dumalab chiqdi. Hamma yoq qon uzilgan, odam boshlari bolalar tomon dumalab borar ekan, Klaus ham o'tkir boltasini ko'tarib, dahshatli ovozda kula boshladi. Qopdan chiqqan odam kallasi ko'karib ketgan, hamma yoq qon isi. Kutilmaganda maniak Klaus Viktorga tashlandi va uni boltasi bilan teng ikkiga bo'lib yubordi. Qolganlar dahshatga tushib, har tomonga qocha boshladi. Yosh bolalar qichqirardi, yordam so'rardi. Afsus, musiqa ovozi bilan bu urinishlar samara bermasdi. Klaus o'zining katta pichog'ini bir bolakay tomon uloqtirdi. Afsuski nishonga tegdi. Bolakayning bosh qismi tomon uchib borgan pichoq og'zi tomonidan teshib chiqdi. Uning po'l qismi qon bilan to'la edi. Viktor va uning bolasidan sachragan qon po'lni qizil rangga bo'yagan, Viktorning ichaklari esa har tomonga chiqib yoyilib yotardi. Santa Claus Viktor yana bir kishini shafqatsizlarcha o'ldirdi. Endi navbat qolgan 4 kishiga edi. Viktorning ayoli eshik tomon yugurgan payt nimagadir qoqilib yiqildi. Yo'q, u qoqilib yiqilmadi.
balki Klaus uning oyog'i tomon o'tkir boltasini otgandi. Ayol eshik tomon sudralib borar, lekin afsus u yetolmasdi. Klaus uni sudrab katta stol oldiga olib keldi. Oyog'idan boltani sug'urib olib xirillagan ovozda dedi: Yangi yiling bilan. Oxirgi so'zni aytib, bolta bilan ayolning boshini uzdi. Qayerdandir telefon ovozi eshitildi. Alo, bu qutqaruv xizmatimi? Bu ovoz ichkaridan uydan kelayotgan edi. Bu ovoz Viktorning singlisi Annaga tegishli edi. Klaus tezda ayolning jasadini tashlab, ovoz kelayotgan tomon yugurdi. Bechora Anna telefonga chalg'ib qolib, ortidan kelayotgan yovuz maniakni sezmay qoldi. Klaus to'g'ri borib Annaning bo'ynidan tishlab, bir parcha terisini uzib oldi. Anna kuchli og'riq sezib yerga quladi. Hamma yoq qon, Klausning kiyimlari qonga belangan, o'tkir boltasining uchida qon tomchilari turar edi. Klaus Annani bo'ynidan shunchalik chuqur tishlaganki, uning ichidagi suyaklar ko'rinib qolgan edi. U uydagi hamma jasadlarni sudrab stol yoniga keltirdi va uning miyasiga yashindek bir fikr keldi. Haligi ikki bolakay qani? Ha, ular kuchli qo'rquv ta'sirida qayergadir yashirinib olgan. Klaus xonani kuzata boshladi. Faqat bir qavat uy xona ham unchalik katta emas. Xonaning chekka qismida bir o'rtachada kattaligidagi archa bezatilgan edi. Aynan o'sha archaning orqasiga yashiringan bechora bolalar qo'rquvdan qaltirab turishardi. Klaus dahshatli ovozda gapira boshladi. Bolalar, bu yerga chiqinglar. Sizlar juda katta sovg'am bor. Hech qanday ovoz yo'q. Bu gapni bir necha marotaba takrorladi. Hech bir o'zgarish yo'q, ammo bir hodisa bolakaylardan birining kiyimi archaning yonidagi bilinar-bilinmas ko'rinib turar. Sariq yongan ko'zlar va dahshatli tishlar bilan hammani qo'rquvga solgan maxluq buni sezmay qolmadi va archa tomon yurib uning ortiga o'tdi. Ikki bola qo'rquv bilan yig'lab, "Iltimos, bizga tegmang" dedi. Klaus dahshatli kulgancha Yangi yilingiz bilan dedi. Qolli qo'llari bilan bolalarning ikkalasini ham bo'g'ib osmonga ko'tardi. Bolalarning tobora nafasi qisib borar, hech nima va hech kim bu qatalning qutqara olmasligi ular bilmasdi ham. Qarbobo ularni ham o'ldirdi va hamma jasadlarni bo'laklab qopga solishdan oldin unga fikr keldi. Hamma jasadlarni qopqa bo'laklab soldi. Viktornikidan tashqari uyning hamma yog'i qon, hattoki derazalarga ham qon sachragan. Uyda odamning boshlari, ichaklari yolib yotardi. Klaus Viktor ichaklarini sug'urib oldi. Uydagi archa oldiga borib, odam ichki a'zolari, yurak, o'pka va ichaklarni archaga osib qo'ydi. Qanday vahshiylik! Viktorni qonga bo'yalgan qo'l-oyoqlari va ko'zlarini o'yib olib, ularni ham archa barglariga bezak sifatida osib qo'ydi. Dahshat! Viktorning uzilgan boshini archaning eng tepasiga qo'ydi. Eng oxirida esa uy devoriga qon bilan katta harflarda "Yangi yilingiz bilan" deb yozib qo'ydi. Klaus qonga bo'yalgan ichidagi faqat inson jasadlari bilan to'lgan qopni olib o'rmondagi hujrasi tomon yo'l oldi. Yovuz maniak Santa Claus yana 6 kishini o'ldirdi. Ertasiga Viktorning qonga bo'yalgan dahshatli uyi oldida politsiya, tez yordam mashinalari paydo bo'ldi. Uyni dahshatli ahvoli ko'rgani ba'zi xodimlarning ko'ngli aynib dahshatga tushsa, ba'zilari qo'rquvdan nima ish qilishini bilmay o'tirardi. Surishtiruv ishlari ekspertiza xodimlari bu ishni ochish uchun harakat qilishmoqda. Lekin bormoq izlari umuman yo'q. Ertasiga mahalliy gazeta va ommabop jurnallarda bu voqea ovoza bo'la boshladi. San Pauloning ko'pchilik aholisi bu voqeani hatto o'z ko'zlari bilan ko'rishdi. Endi kechasi avvalgidek ko'chada yurish yo'q. Hattoki odamlarning
Uyining eshigiga qattiq himoya qulflari o'rnatgan, hamma hushyor bo'lishiga harakat qilardi. 30-dekabr tun soat 22:00 Jarvish boshqa tumandan hamshahari bilan uyiga qaytyapti. Jeyms ikkalasi tengdosh bir kollejda o'qishadi. Ular sovuq, qalin tumanda yo'lga chiqishdi. Mashina qatnovi kam. San Paulagacha 5 kilometr masofa ular piyoda yo'lga chiqishdi. Faqat bir xavotirli tomoni shahargacha ularni o'rmon oralab o'tish kerak edi. Ular yo'lga chiqishdi. Ikkalasi gaplashib zerikmasdan ketishardi. Bu kollej hamma jonga tegdi-da gap boshladi Jarvis. Yarim kechagacha olib qolish shartmidi? La'nati darslarni Rojdestvodan keyin ham qilardik. Jeyms, qo'y shularni, bu ahmoqlarga qo'yib bersang ertalabgacha ham o'qitishadi, dedi. Mayli, bir gap bo'lar, hozir uyimizga boramiz va uxlaymiz, dedi Jarvis. Qara o'rmonga yaqin qolibmiz. Tezroq yurish kerak. Ha, to'g'ri aytasan. Ular o'rmon ichkarisiga kirib borishar ekan, o'rmon ichkarisidagi uyni ko'rishdi. Uyni ko'ryapsanmi? Hatto isitgichlari ham bor ekan. Kimdir yashaydi shekilli, dedi Jeyms. Jarvis, yaxshi yashasa nima qilibdi? O'rmon ham yaxshi joy. Ayniqsa o'tindan muammo bo'lmaydi. Jeyms, ketdik, borib ko'ramiz. Qani u yerda kim yashar ekan, dedi qiziqqonlik bilan. O'zi kech qolyapmiz, uyga borish kerak, undan ko'ra yur tezroq, dedi Jarvis. Bilaman, senga qiziqmas, lekin menga qandaydir qiziq tuyulyapti. Yur, ketdik, Jeyms sherigini oxiri ko'ndirdi. Ayli, faqat tezroq bo'l, uyda kim yashayotganini ko'ramiz, yana ketamiz. Ular uy tomon yaqinlar ekan, uyning tepasidan qalin tutun tarqalar edi. Bu paytda uy ichkarisidagi yovuz qorbobo va dahshatli ayol 2 kishi tomon kelayotganini ko'rib turardi. Ayol gap boshladi. Mehmonlar keldi shekilli. Ularga bayram sovg'asi bormi, deya miyig'ida kulgancha Klausga qaradi. Ha, ularga ajoyib sovg'a tayyorlab qo'yganman, dedi va kula boshladi. Qozondagi suvga qara, ularni birini kechki ovqatga qaynatamiz, dedi. Ko'zi qonga to'lib borayotgan ayol olovni balandlatish uchun yana o'tin soldi va ikkalasi eshik ortiga yashirindi. Jeyms va Jarvis ikkisi uyning oldiga kelib, uy eshigini sekin itarib ko'rdi. Ochiq ekan deya ichkariga qadam bosishdi. Afsus, ular o'zlarining hayotiga uyga yaqinlashgan zohati qora nuqtani qo'yib bo'lgandi. Ikkalasi uyga kirishi bilanoq eshik qattiq yopildi va eshik ortidan dahshatli qiyofada maniyak qorbobo va yovuz ayol chiqib keldi. Ko'zlari sariq yongan, tishlari esa kinolardagi zombilarni eslatib yuborardi. Ular atrofni kuzatar ekan, qo'llansa hidga chidolmas edilar va burchakda yotgan odam suyaklari va uzilgan boshlarini ko'rib dahshatga tushdi. Maniyak Klaus Jeymsni bir qo'lida bo'g'ib ko'tardi. Jarvis uning qo'liga yopishib, "Tegma unga", dedi. Lekin uning ayol kelib, uning bilagidan tishlab kiyimlari ichidan turgan qo'lining bir parcha go'shtidan uzib oldi. Qattiq og'riqdan yerga yiqilgan Jarvis ilojsiz edi. Qorbobo Jeymsni qaynab turgan suvga otib yubordi. Jeymsning tanasida qattiq kuyishlar boshlandi. Qattiq baqirar, yordam so'rardi, lekin foydasiz. Jeymsning qaynagan suvda tanasidagi suyaklar ko'rinar darajaga yetdi va uning ovozi ham chiqmay qoldi. U jon berdi. Jarvis hali hamon qo'lini ushlagan og'riqdan dodlab o'tirardi. Qorbobo har doimgi o'zining sovuq quroli boltasini olib unga yaqin keldi va so'nggi so'zini aytdi. Yangi yiling bilan. U shunday dedi va Jarvisni boshini tanasidan judo qildi. Hammayoq qip-qizil qonga belandi. Aynan o'sha o'rmonda yana bir necha kishi kechasi dom-daraksiz yo'qolardi. Qotil kimligini yoki odamlar qanday yo'qolib qolayotgani esa hozircha noma'lum.
Hikoyani o'qiganlar yoki tinglaganlar bo'lsa barchangizga rahmat. Xato va kamchiliklar bo'lsa oldindan uzr so'rayman. Bu hikoya muallif tomonidan o'ylab topilgan. Jiddiy qabul qilmang. Hayotdagi bunga o'xshash voqealar tasodifiy deb qabul qilasiz. Yana bir gap, kechasi eshiklarni yaxshilab qulflang. Boshqa qorbobolardan ajralib turadigan yangi yilning asosiy qahramoni qorbobodan ehtiyot bo'ling. Hammaga e'tibor uchun kattakon rahmat. Sizlar bilan bloger Bekzodbek bo'ldi.